etishadi, kommentariyalarda fav bo'lmaydi deyshadi, yaxshi emas deyshadi. To'lov masalalari naqdga, перечисление bo'lsa bo'ladi. Agar yo'q, kredit leasing bo'lsa ham, boshqa to'lov bilan olaman desalar, avtokredit yoki leasing qilib olishsa bo'ladi. Haydovchilarga bo'lgan qulayliklarda fav ancha ustun bo'lsa kerak menimcha. Shtorkaligini narxi qanaqa? Shtorkasiz oddiy variantini narxi qanaqa? Va bir spanli, ikki spanlilarda narxlarda qanaqa farqlari bor? Bularni favlada chakmanga nisbatan farqlari ko'p. O'zbekistonga kelgandan keyin bilmayman nimaga buni yaxshi emas deb qolishdi. Bu balki shoferlarni shoferlar shtorkasiz variantida ham xuddi shunaqa-chi? Xuddi shunaqa, faqat usti shtorkali emas. Tepasi yopiq bo'ladi. Lekin ichlari bir xil qatlangan bo'ladi. Faqat shtorkasida farq. Nimaga bunaqa deyapman? Bu Xitoyni butun boshli harbiy sanoatini, harbiy texnikalarini ishlab chiqaradi FAV brendi. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugungi obzorimizdagi bo'ladigan texnikalar FAV rusumiga tegishli bo'lgan furgonlar. Bularni obzor qilishda bizga yaqindan yordam beradilar. Sotuv menejeri Abdurahmon aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi Abdurahmon aka? Salomlaringiz yaxshimi? Bularni endi FAV'larni onlayn ham obzor qilganmiz. Boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham, misol uchun Instagramda yoki boshqa sotsial netlarda reklamaga bersak, reklama orqali chiqishadi, so'rashadi. Misol uchun FAV buni misol uchun bizga tashlab beringlar rasmini narxlari bilan birga deyishadi. Bularni FAV'larda chakmanga nisbatan farqlari ko'p. FAV o'zida ham bir-biridan farqi ko'p. Qanaqaki misol uchun bir spanli, ikki spanli, furgon, shtorkali har xil variantlari bor. O'shaning uchun iloji boricha videoni boshidan aytib o'taman. Kuzatuvchilar agar kimgadir shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, ma'lumot olishmoqchi bo'lsa, pastda raqamlar bor. Abdurahmon akaning o'zlarining ham nomerlari bor. Telefon qilib iloji boricha ma'lumot olganinglarni maslahat berardim. Chunki uni kommentariyada yoki boshqa nimada bitta-bitta misol uchun sizga qaysi texnika kerak deb yozasiz, u yana misol uchun hammasini tashlab bering deydi, bir spanlimi, ikki spanlimi deb so'raysiz, ozgina muddat cho'zilib qoladi. O'shaning uchun iloji boricha telefon qilsanglar, o'zingizlarga ham ancha qulay bo'ladi. Misol uchun uni bir kun yoki ikki kunda javob olgandan ko'ra 5 minut ichida to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Abdurahmon aka, endi bularni bitta-bitta tanishtirib bering bizga. Xo'sh, bu Fabrenda o'zida ishlab chiqarilgan 7,5 metrli shtorkali varianti. Xo'sh, bu avtomashinamizni ot kuchiga to'xtaladigan bo'lsak, 260 ot kuchi. Shtorkalari o'zi avtomat ochilib yopiladi. Salonlari ham juda qulay. Yoqilg'i dizelda harakatlanadi. Yoqilg'i sarfi o'rtacha 25 litr. Bu mashinamizga gaz ham tushadi. Gaz ustanovkalari ham o'zimizda gaz servislarda qo'ydirib bersak bo'ladi. Bundan tashqari bu ko'p kishi so'raydi, FAV bilan chakmanda farqlari nima? Farqlari komfort jihatdan. FAV'ni komfortlarida, chakmanda yo'q, komfort jihatlari bor. Salon qismida ham, tashqi ko'rinishida ham FAV'dan ajralib turadi. Buni o'zi shoferlar ham yaxshi bilishadi. Ko'chada yurganlar ham bor, haydab ko'rganlar ham bor. Farqi ikkalasi komfortida farqi bor asosan. Hozir uni salonlarning ichlarini ham ko'rsatamiz. Haydovchilarga bo'lgan qulayliklarda FAV ancha ustun bo'lsa kerak menimcha. Endi ko'pchilik misol uchun aytishadi, kommentariyalarda FAV bo'lmaydi deyishadi, yaxshi emas deyishadi. Lekin bu FAV brendi Xitoydagi birinchi raqamli avtomobil chiqaradigan brendlardan hisoblanadi. Nimaga bunaqa deyapman? Bu Xitoyni butun boshli harbiy sanoatini, harbiy texnikalarni ishlab chiqaradi FAV brendi. Bu narsa misol uchun Xitoyda necha yillardan beri muvaffaqiyatli ishlab kelayotgan brend bo'ladi. O'zbekistonga kelgandan keyin bilmayman nimaga buni yaxshi emas deb qolishdi. Bu balki shoferlarni o'zini balki nima deydi, qobiliyati o'zini malakasidan ham kelib chiqsa kerak. Bir xil misol uchun buni 18 tonnali bular. 18 tonnali. 18 tonnali bo'lsa bizada bu narsani perigruz qilib 20-25 ham ortishadi. Keyin u bilan perevalga chiqishadi. Uni o'zi professional shoferlar bilishadi. Qaysi oborotda, qaysi nimada
skorsdan skorsga almashtirish kerak, u narsalarni bilishadi, lekin balki bilmagan odamlar motorni qiynab turib, peregruz bilan perevalga chiqqandan keyin unda endi ancha muammolar chiqadi. Tanki ham motor erib ketsa kerak unaqada. Xo'p, endi bularni salon qismini ham bitta ko'rsatib bersangiz. Shuncha maqtadik endi shoferlarga qulay deb. To'y salon qismiga to'xtaladigan bo'lsak, rullarimiz multirul, gidravlika, oyna ko'targichlarimiz avtomat. Bundan tashqari ko'rib turganingizda salonda monitorlar bilan jihozlangan. Konditsioner, pechkalar ishlaydi qish kunlarida. Xo'sh, uzatgichlari povishini panelini 8 pog'onali. Bundan tashqari mana ekokozalardan tikilgan, mana bu tomonlarda ham ekokozalar va qizil chiziqlardan foydalanib salon qismini yanada ko'rinishini chiroyli ko'rsatish uchun ishlatilgan. Dizayn jihatidan birorta kamchiligi yo'q. Bundan tashqari ana off-top kullarda oldinda off-topni to'sib turuvchi shtorkalari ham bor. Tepa qismlarida haydovchi akalarimizni hujjatlari va boshqa biror keraksiz narsalarni qo'yish uchun joylari ham bor. Undan tashqari mana turgan holatingizda ham bemalol keraklicha joy bor bu yerda. Ortiqcha kiyimlar va boshqa bir kerakli jihozlarni qo'yish uchun bu yerda joylar. Tepada ham bitta spanli bor. Qo'shimcha spanlisi pastki qismida ham qo'shimcha spanli bor. Ikkita spanlili, 9 spanli bu mashinamiz. O'rindiqlar soni 3ta. Bu o'rindig'imizni, o'rtadagi o'rindig'imizni yana qulayliklardan bitta tomoni o'rindig'ini suv qo'yish stakanchiklari, hujjatlar qo'yish uchun qo'shimcha joylari ham bor. Ko'rib turganingizdek salon qismlari ham juda ham chiroyli dizaynda ishlangan. Bundan tashqari tepa qismlarda yoritgichlari bor. Xo'sh, monitor qismiga to'xtaladigan bo'lsak, USB joylari, AUX joylari, bundan tashqari zaryadlash uchun, telefonlarni zaryadlash uchun bemalol qo'shimcha quvvatlash uchun joylar. Signallarni shahar ichida va shahardan tashqarida signallar bilan o'rnatilgan garnituramizlari ham bor. Konditsioner, pechkalar hammasi ishlaydi. 22.5 razmerdagi yumshoq balonlar o'rnatilgan. Bular bez kamerani adashmasam. Da, eng asosiy qismi bort bilan rama o'rtasiga rezina o'rnatilgan. Shofyor akalarimiz ko'p so'rashadi, rezinasi bormi deb, rezinalari bor. Bort rezinalar bo'lganda shunda ovoz chiqarmaydi, taraq-taraq qilib yumshoq turadi. Resorlari ham ancha baquvvat ekan. Bort uzunligi 7.5, eni 2.4, ana ichini ochib ko'rsatamiz. Apsikalari bo'lgan. Shtorkalari avtomat, pultda ochilib yopiladi, tashqaridan o'zini ochib yopish mexanizmi bor, o'sha bilan ham tashqaridan ham ochib yopiladi. Bilan ochib yopsa bo'ladi. Apsikalari ham mustahkam. Chakmannikiga qaraganda ancha mustahkam. Chakmannikida ichi ani pok chiqaradi. Bu xuddi ani shum izolyatsiya qilinganga o'xshab, ichi bo'sh. İçi ancha to'ldirilgan buni nimasi? Shakmannikida ichi bo'sh bo'ladi. Prosta bitta list bilan yopib qo'yilgan bo'ladi. Xo'p, buni bortda ichki o'lchamlari qanaqa endi? 7.5 metr, eni 2. Uzunligi 7.5 metr. Ha, eni 2.4. Balandligi 2.5 metr. Tushunarli. İçi ham ancha chiroyli ekan, lekin apshikasini ranglari. Zadni kameralari ham bor. Orqaga olayotgan vaqtda kameralar ishlaydi. Salonda boya ko'rsatib o'tdingiz, monitor bor edi, zadniga urganda, demak, orqani ham ko'rsatadi bu. Shoferlar uchun yana bitta qulaylik. Bunda endi qarang, bu hozir shtorkali varianti. Shtorkasiz variantida ham xuddi shunaqa ichi. Xuddi shunaqa, faqat usti shtorkali emas. Tepasi yopiq bo'ladi. Lekin ichlari bir xil. Bir xil qalangan bo'ladi. Faqat shtorkasida faqat. Spanlisi ham bir xil bo'ladi, bo'ladi. Spanlisini ham uni ham 2 spanliligi bor, 1 spanliligi bor. Hozir ko'rganimiz 2 spanlilik. Endi bularni narxlariga keladigan bo'lsak, eng asosiy nuqtasi, ko'pchilik so'raydigan nimasi, narxlari. Bularda, xo'p, shtorkaligini narxi qanaqa? Shtorkasiz oddiy variantini narxi qanaqa? Va bir spanli, 2 spanliliklarda narxlarda qanaqa farqlari bor? Xo'sh, 7.5 metrlik shtorkasiz bir spanlilik furgonimizning narxi 42.000. Buni shtorkali varianti ham bor. Shtorkali varianti 42.500. Bu 7.5 mi ki? 7.5 mi? 806 metrligi ham bor buni. Shtorkasiz varianti 42.500.
Bunu 8-6'nın şütorkali varianti 43 mi? Bu hazır 7,5 metrli, 42,5 metrli dedi. Şütorkali varianti. Bunu 42,5 metrli dedi. Şuna kadar. 8-6'lığı 43 mi? 43 mi? Bunların şimdi tolu masalaları kanaka. Tolu masalaları nakitge, periçisliğine olsa böyledi. Eğer yok, boştan üstelogu bulan olamayan deseler, hafta kredit yok ki leasing kılıp oluşsa böyledi. Demek ki onlar sana mücazı ozı, kastor bankla yaklaşıladı. Şot spravka beriladi. Şot spravka beriladi. Bizadan şartnoma oluşadı. Şartnoma bulan banka murojaat kılıp, xohlagan banklardan kredit kılıp, yok ki leasing kılıp oluşsa böyledi. Bundan taşkarı bu avtomaşinamızda gaz debüttik, gazam üzümüzde örnetiladı, gaz servisimiz bor. İki gün içinde maşinamızın tayyor kılıp gazlarını örneti verişadı. Kafolatları bir yıl ve 50.000 kilometre geçe kafolat veriladı. Şu kafolatı içinde bir orta muamma çıkadıken bölse servis hizmetimiz tomundan borup, yok köy şehrini üzüde tuzatış işleri bölse körüp hamasını tuzatı verişadı servis ustalarımız. Demek hazır karayın gaz örnetiladıken bölse bu texnikani o'ziga 1 yil garantiya beriladi. 1 yil garantiya beriladi. Motor, korobka, mosligi. Agar ko'pchilikda baba gaz qo'yadi bunga, boshqa joyda o'zimni tanish ustam bor desa yoki arzonroq joyda ko'radigan bo'lsa, misol uchun qattadir arzonroq ko'rdim deb puldan ekonom qilaman deb boshqa joyda qo'yadigan bo'lsa, motorniki garantiyasi chiqadi. Chiqadi. Bizdan shu garantiyadan chiqadi. Mosk bilan nimaniki qoladi, korobkaniki qoladi. Agar o'zimizda qo'ydiriladigan bo'lsa, motor garantiyasi qoladi. Plus gazni o'ziga ham garantiya beriladi. 1 yil yoki 50.000 km-da adashmasam. Hurmatli kuzatuvchilar, qo'ldan kelgancha mana texnikalarni ko'rsatib berishga, to'liq ma'lumot berishga harakat qildik. Agar yana sizlarni qiziqtirgan qanaqadir ma'lumotlar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldirsangiz bo'ladi. Qaysi texnika sizlarni qiziqtiryapti? Qaysi birini abzor qilib beraylik? O'shanga qarab kommentariyaga yozib qoldirsanglar yoki de mana misol uchun Abdurahmon akaning o'zlari nomerlarini ham China Motors aloqa markazining raqamlarini ham qoldiramiz. Bemalol telefon qilib boy aytganimdek 5 minutda to'liq ma'lumot olsa bo'ladi. To'liq masalalarida ham ma'lumot berishadi. To'liq ma'lumot. O'zingiz to'liq ma'lumot berasiz. Gaz masalalaridan nima savollar bo'lsa, menejerlardan to'liq ma'lumotlar olsa bo'lishadi. Charchamay Abdurahmon aka, rahmat qattiqdan. Salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Boy aytgandek, nima savollar bo'lsa, bemalol kommentariyada yozib qoldiringlar.